ortda qolgan mavsumda hakamlik mavzusi doimo trendda bo'ldi. Biz ham tanqid qilishni o'rniga qo'ydik. Endi butun mavsum jim turgan tomonga mikrofon tutadigan payt keldi chamamda. Dangal loyihasining eksklyuziv sonida bir yo'la 4 inson bilan suhbat quramiz. O'zbekiston hakamlar markazi direktori Laziz Qo'chqorov, o'tgan yili katta shov-shuvga sabab bo'lgan o'yinni boshqargan hakamlardan biri Ilgiz Tantashev, bugungi o'zbek hakamlarining flagmeniga aylanib borayotgan Ahror Rizqullayev va o'z vaqtida Ravshan Ermatovdan ham mashhurroq bo'lib ketgan Shavkat Nasibullayev. Shuningdek, VAR sistemasi haqida kattagina rolik ham tayyorlaganmiz. Qisqasi, qulayroq o'tirib oling. Sport so'z efirda. Hozir YouTube monetizatsiyasini o'chirib qo'ygan. Bu degani ushbu platformadan hozir hech qanday daromad kelayotgani yo'q. Lekin biz sizlar uchun sifatli kontent taqdim etishda davom etmoqchimiz. Buning uchun bizga sizlarning yordamingiz kerak bo'ladi. Sportsuz doim sizlarga eng yaxshilarini ilinadi. Mana shunday vaziyatda bizni qo'llab-quvvatlashingiz juda ham kerak. Buning uchun siz like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishingiz lozim bo'ladi. Ana shunda siz Sportsuzni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Aslida bu juda oddiy detal. Lekin siz shu orqali kanalimizning o'sishiga o'z hissangizni qo'shishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Hali eng zo'rlari oldinda. Xo'p, keling, mana bu shu uchrashuvdan boshlaymiz. Sug'diyona Nasaf o'yini, to'g'riroq Nasaf Sug'diyona o'yinidagi qaroringizdan so'ng sizni o'sha ma'lum noma'lum muddatga chetlatishdi ham hattoki. Ayni damda pozitsiyangiz qanaqa? Gap shundaki, men shu vaziyatdan keyin menga o'sha kasbdoshlarimdan ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi. Gaplashib qoldik shu momentni, absurd qildik. Endi ko'pincha bular aytdiki, sen to'g'ri qaror chiqarding san. Nima uchun jim o'tiryapsan? Senga noma'lum muddatda san chetlatishdi, a sen shu bilan yurasanmi? Men aytdim. Prinsipi menga farq yo'q. Agar komissiya, bizda komissiyamiz bor. Bularni rishenyasini juda hurmat qilaman men. Agar bular meni mani rishenyamni to'g'ri qabul qilsa, men dalshe rabotitman, согласен. Shunaqa deb aytdimdan o'sha kasbdoshlarimga. Ha bo'ldi, bir nima qilgan murojaat qilgan. Agar kim biladi, mo'shdan haq chiqasan shu situatsiyadan. Men o'zim oson emas edi, chunki boshidan agar siz o'yinni ko'rgan bo'lsangiz agar mani rishenyamni, asosiy rishenyamni atvorot edi o'sha payt. To'p o'rtada, Qahramonov tepib yubordi. To'p qayerga ketdi? Chalindi, Norxonov 1-1. Hisob tenglashdi. Birinchi xabar qabul qilgan qaroringiz. Lekin biz VAR bilan ishlaymiz. VARga bizani nima ko'rganimizni передавать qilishimiz kerakda VARga. Nimani ko'rdik? Nima uchun atvorot qo'ydim men? Nima uchun penalti qo'ydim? Shuni isbotlab VARga передавать qilishimiz kerak o'sha ratsiya orqali. O'shanda VARga aytyapmanmi? Men uchun u normal kontakt. Badanga badan. Korpus bizga kerak. Вот. Lekin bitta narsa bor, o'yinchi o'sha Sug'diyonani napadayuvchisi qarasam nimaga gazonga yotib, oyog'ini ushlab turibdi-da u. Men aytdim, sen внимательноroq o'sha oyog'ini qaragin. Oyoqda kontakt bo'lganmi, yo'qmi? Вот. Ну, естественно, у полный tekshirib, keyin aytdi menga, "Okey, keling, o'zingizning rishenyani o'zingiz qabul qiling qarorni." Qabul qiling. Boshqasidan ko'rib, chunki ya'ni VARdagi hakam aytayapti, "Kep o'zingiz ko'ring", deyapti. Да, chunki o'zingizni rishenyanini ubeditsiya qiling, что siz haqsiz. Men aytdim, bo'ldi. Borsam nimaga monitor? Chunki bizda bitta narsa bor, agar vaziyat qiyin bo'lsa, i agar o'sha o'yinchilardan davleniy bo'lsa, VARda shunaqa nimasi bor-da, haqqi bor sudyani chaqirish, butun publikani, butun o'yinchilarni uspokoyit qilish uchun mana sudya borib keldi VARga. Ko'rdi, hammasi joyida. Ya'ni boshqaryapti vaziyatni. Da. И meni chaqirib, men ketdim, qarasam, u nima ko'rganman polada, u vaqti boshqacha ekan. Chunki agar e'tibor bersangiz, mana shu darvozabon, Nasafning darvozaboni,
o badenge baden emas, o ayol bilan sakragan dedi o'sha payt. Qarasam, birinchi ayolda kontakt bo'lgan. Keyin varga aytdim men. Endi menga bitta kadrni ko'rsatib ber, koptok o'sha payt, o'sha kontakt kontakt bo'lgan paytda koptok qatti edi. Poladami yo poladan chiqdimi o'sha? Chunki agar koptok o'yinda bo'lsa, narushenie bo'lsa, o'sha paytda narushenie bo'lsa, demak bu fol hisoblanadi. Menga ko'rsatdi, men qarasam koptok maydonda. Endi men o'ylayapman, nima qilishim kerak? Chunki qoida bo'yicha men penalti qo'yishim kerak. Вот, да, атмосфера матча, болельщиклар, уё-буё, мен прекрасно чунаман, нима бўлиши мумкин, агар мен пенальти қўйсам, чунки насафга ҳам ачко керак. Вақтим кам қолган. Ҳа, вақтим кам қолган. Лекин мен ўзимга ўзим савол беряпман-да. Ундан олдин, у контакт бор. Ундан олдин сан Пахтакор дарвозасига пенальти қўйгансан. O'sha momentda ham kontakt bor edi, lekin yetarlimi, yetarli emasmi, u kontakt bor edi. Men qo'p penalti qo'ydim. Navbahor darvozasiga penalti qo'ydim men, chunki o'sha momentda ham endi har xil odamlar ajralish mumkin. Bir kishi bitta odam o'yladiki, bu kontakt yetarli. Ikkinchisi o'yladi, yo'q, yetarli emas. Xuddi shunaqa men aytayapman. Tak, Paxtakorga penalti qo'ydingsan. Kontakt yetarlimi, yetarli emas. Navbahorga xuddi shunaqa qilding. Endi nasabga qo'ymasang, u kimsan tushunadi keyin undan keyin. Endi o'yindan keyin ham nima bo'ladi? Kim kim qanaqa shu momentni obsujlat qilishadi? Chunki o'yin paytida nimasi sizni o'ylashingiz bo'yicha siz o'ylayapsiz, shu siz haq, lekin keyingi kunga odamlar ajratiladi. Kimdir penalti nima qiladi, qabul qiladi. Bu muhokama qilinadi, keyin muhokama qilinadi. Bu naqa momentu, qiyin momentu. Keyin aytdim, yo'q, agar bitta komandaga shu ishni qilding, hamma komandaga bir xil qilishing kerak. Keyin aytdim, yo'q, men penalti qo'yaman. Nima bo'lsa ham, ertaga meni absurdat qilsa ham, lekin men последовательно ketyapman. Agar Paxtakorga penalti qo'ysam, Navbahorga penalti qo'ysam, Nasafga nima uchun men qo'ymasligim kerak. U nesprawedliv, u nohaq bu. Qo'ydim. Ну, keyingi kun, конечно, sizlar bilasizlar, janjal, u yo'q, bu yo'q. Вот. Endi kimdir meni poddержка qildi, kimdir aytdi, sen xato qilding. Ну, самый главный, men o'zim ichimda bilaman. Hamma klubga bir xil отношением bo'ldi. Hech kimga men protiv ketmadim, hammaga bir xil. Endi jamiyat uchun, конечно, uni to'g'ri. Lekin men uchun shaxsiy fikrim bu men uchun bu fol, bu narushenie. Siz Osiyo Chempionlar Ligasida katta o'yinlarda ishladingiz, Jahon chempionati saralash o'yinlarida ishladingiz. O'zbek hakamlari ichida eng zo'r mavsumni o'tkazgandingiz 2 yil avval. Xalqaro maydonda men ko'rib chiqdim, sizga doim yuqori ball qo'yilar ekan. Har doim yuqori ball olar ekansiz har o'yin so'ngida. Bu tendensiyaga aylangan ekan. Buning uchun men xursandman sizdagi vatandoshimiz borligi uchun xalqaro maydonda. Rahmat sizga. Lekin nima uchun Superligaga kelganda? Bu faqat sizga aloqador emas. O'tgan mavsumda keling tan olib aytamiz, e'tiroz ko'p bo'ldi hakamlarga. Shu yilmi? Shu yil. Ha. Yakuniga yetgan mavsumda e'tiroz juda ko'p bo'ldi. Bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Bu nima bilan bog'liq? Chunki har tur, har o'yinda shu yil, именно shu yil juda ham nima shiddatli o'tdi va konkurentsiya zo'r bo'ldi shu yil. To'g'ri. Va конечно, hamma komandalar kimdir chempion bo'lib xohlaydi, kimdir Superligaga qo'lishga xohlaydi. Bularga, конечно, обидно bo'ladi, agar biza nepopulyarniy reshenie qabul qilsak agar, bular uchun bu obidno. Chunki nepopulyarniy reshenie nima degani? Qoida bo'yicha bu bir narsa, lekin jamoat qabul qilmayapti.
Mən bu nə populyar bir şeydir. Lakin mən futbolda ayrım qaydalar ham bordi. Mən məsələn iligizəki özünüz ham yaxşı bilirsiz, topnu qolğa tegishini özünü iki xil talqın qilish mümkün. Təbii yoki notabii. Aytmoqchi bo'lganim, məsələn talqın qilishga ham bog'liqdi ko'p jihatdan. Futbolda juda ham ko'p epizodlar bor, 50-50 bo'lgan. Hakamni o'zidagina qoladi. Masalan shunaqa vaziyatlar bo'ldi, masalan bu mavsumda sizda ham ko'p bo'ldi. Ayniqsa boy eslab o'tgan Paxtakorga nisbatan penalti, Navoiyga nisbatan o'sha vaziyatlarni hakamlantirilda aytganda 50-50-da bu. Bunaqasiga ham talqin qilish mumkin. Bunaqasiga ham talqin qilish mumkin. Endi bizaga 50-50 emas, biz fakt bilan ishlaymiz-da biz. Faktni ko'rgandan keyin biz xulosa bir shayni qabul qilishimiz mumkin. Fakt notabiy degan bu nima? Agar kadrda yaxshi ko'rinib turibdiki, qo'l badandan chiqib ketdi. Uje biz penaltiga ketamiz. Вот. Ну, естественно, kim shu zarbani kim tepdi? Jamoadoshmi yoki raqibmi? U ham inobatga olish kerak. A tak u notabiy holat, bu fakt bu. O'shanda Ilgiz aka, Ilgiz Tantashev bu eng reytingi baland hakamlarimizdan biri edi. Qaysidir ma'noda ortda qolgan mavsumdan so'ng biroz reputatsiyangizga zarar yetganday tuyulyapti. O'zingizga ham sezilyaptimi shu narsa? Sezilyapti. Ну, men uchun normal bo'ladi, chunki men ko'p yil davomida ishlayman. Men bilaman, 1 yil bunaqa o'tadi, 1 yil futbolistlarga xuddi shunaqa. Bitta sezon yaxshi o'tadi, bitta sezon kamchiliklar bo'ladi. Men uchun normal bo'ladi. Shuning uchun men dalshi ishlashim kerak. Hech qanaqa muammo yo'q. Ishlash kerak bo'ldi. O'zim ustidan o'sha xatolarim ustidan ishlash kerak, xulosa chiqarish kerak. Eng qiyin masala o'sha bizani ligamizda mana ko'p o'yinlarni o'sha chet elga boshqarganman. Nimani men sezilib turdim, chunki bizani chempionatimizda o'sha barba bo'lganda ko'p futbolistlar qabul qilmaydi mushkoy fizik kontaktlar. Bittasi bitta kontaktdan o'sha penalti shtrafnoy plashchatka ichida oddiy kontaktdan сразу yiqiladi, уже hammaga hammani e'tibor tortadi o'zini. Tortadi, da, shu ham bor. I men uchun bu chunki shunaqa jamoalar bor, balayshiklar bilan, balayshiklar juda ham ko'p, podyeshkalar juda ham ko'p. Endi bular kontaktni ko'rib, ha, конечно, hakamni ayblaydi agar biz penalti qo'ymasak, shtrafnoyni qo'ymasak. Но действительно физически сильный футбол, да, kuchli futbol, да, физически да bunaqa kontaktlarni hech kim qabul qilmaydi. Chet elda zamonaviy futbol, ana hozir jahon chempionatini ko'rib turibsizlar, qanaqa kontaktlar bo'ladi, shtrafnoy plashchatka ichida, tashqarida ham sudya demak, bizning futbolchilarimiz yiqilishga moyilroq. Ha. Endi hammasi emas, birikti emas, bor bunaqa, bor. Shavkat Nasibullayevni Babir istaymizmi yo'qmi, o'sha Neftchi Turon o'yini bilan eslaymiz. Nima o'zgardi shu voqeadan keyin hayotingizda? Mani hayotimda hech narsa o'zgargani yo'q. Tak, hayot davom etdi o'yindan keyin. Bunaqa hech narsa o'zgargani yo'q, просто ozgina odamlarda tushuncha boshqa anaqa o'zgargan bo'lishi mumkin. Lichna o'sha payt oilam meni polnosiy podyerga qilishdi. Samiq bilan menga shu narsa kerak edi. A tak o'zgargani yo'q. O'zgargan narsa butun jahonga tanildik bo'ldi. Yomon tarafdan. U hayotdagi bu epizod bilmadim, bo'lish kerak ekan. Mana shunaqa bo'lish kerak ekan. Meni xursand qilgan narsa, men shu o'yindan yuzim yorug' chiqib ketdi deb o'ylayman. Vaholanki bunaqa yakunlansa ham. Bunaqa yakunlansa ham, men misol uchun o'zimni bu vaziyatda men g'olib bo'ldim deb chiqib ketdim. Bu yerga chiqib ketdim deb aytolamanda. Chunki
oddiy o'yinmas edi. O'yinni o'tkazish oddiy o'yinmas edi. Shu o'yinni o'tkazib haqqoniy bo'lganiga shu narsadan mahrusamman. Hozir bu fikrlar degan narsalar bor, ularni o'qib turamanda mana. Yozishadi. O'shandan keyin qo'rqib kelmadi deb. Nimaga bordimmi? Bu yil 2 marta Farg'onaning o'yinini hakamlik qildim. Pravda, birinchisida Yaypanda o'ynashdi, Lokomotiv bilan 1-0 yutqizishdi. Ikkinchisida Bekobodda hakamlik qildim, uni ham yutqizishdi. U gap qo'rqadi, keladi, kelmaydi, unaqa o'sha odamlarni sal o'ylash, fikrlashi noto'g'rimi deyman-da. Shu. Bugungi o'zbek hakamlariga hakamlik qilish osonroqmi, nisbatan qiyinlashib boryaptimi? Progress qaysi tomonga qarab ketyapti? Yo'q, nimaga qiyin? Bu narsa qiyin bo'lish kerak emas. Agar siz jismonan tayyor bo'lsangiz, psixologik tayyor bo'lsangiz, moralni tayyor bo'lsangiz, qonun-qoidani, pravilni bilsangiz, o'yin qiyin bo'lish kerak emas. Nimaga unaqada xatolar ko'payib ketdi oxirgi mavsumda? Endi nimaga e'tiroz ko'payib ketdi? Demak, moralni, psixologikki ham jismonan tayyor emas ekan-da hakamlarimiz aksariyati. Yo'q, nimaga? Qaysi anaqada, misol uchun, siz ayta olasiz, shu xato bo'ldi. İş qilgan joy, iş bo'lgan joyda xato bo'ladi birinchidan. U xato hech narsa qilmasdan o'tirgan odamda bo'lmaydi. Xato bo'lmaydi. Ha, iş bo'lgan joyda xato bo'ladi, конечно. Chelyevskiy faktor deydi u. O'zbekchasiga odam omilmi, nima deydilar? Insoniylik. Insoniylik. Insoniylik faktor. Faktor u u narsadan hech kim zastrahov emas, bo'lishi mumkin nishasiy случай. Shuni anaqasiga agar xato bo'lgan bo'lmasa, boshqa anaqasi yo'q. Problemasi yo'q. Xo'p, Shavkat aka, bilamiz endi ba'zi o'zbek hakamlariga, ayniqsa so'nggi yillarda bosim ortib boryapti, davleniya. Har tomondan, pressadan ham, muxlislar tomonidan ham, masalan, sizlarning rahbariyatingiz tomonidan ham bu bizning hakamlarimizning o'sishiga sabab bo'lyaptimi yoki regress boshlanganmi? Juda ham katta bosim bo'lgani uchun xato qilishdan qo'rqayotgandek hakamlarimiz. Yo'q, nimaga? Men hamma shunaqa deb o'ylaydi. Bosim, bosim, bosim. Yo'q, hech qanaqa bosim yo'q. Kim tomonidan? Pressa tomonidan, pressa o'zining ishini qilyapti. Hakamlar o'zining ishini qilyapti. Rahbariyat o'zining ishini qiladi. Kim tomonidan bosim bo'lishi mumkin? Men yana bir marta aytaman, siz любой o'yinga agar jismonan, ruhan, moralni tayyor bo'lsangiz, chiqib qilaverasiz, farqi yo'q. Bosim qolib ketadi u narsa. U narsaga umuman e'tibor berish kerak emas. Siz ko'p vaziyatda nima deydi, yaqin o'tmishdan aytaylik, juda ko'p katta o'yinlarni boshqarardingiz avval. 6 ochkoli o'yinlarni, muhim o'yinlarni, masalan, o'sha Pulkadagi o'yin ham juda muhim o'yin edi, Vodiy derbisi. Nima uchundir o'sha Vodiyda bo'lgan voqeadan keyin sizni ko'rmay qo'ydik katta o'yinlarda boshqa. Bu savolni menga emas, o'yinga qo'yadigan odamlar, nazorat qiladigan odamlarga berish kerak. Men misol uchun любой o'yinni boshqarishga tayyorman O'zbekiston chempionatida. Pro liga bo'lsin, birinchi liga bo'lsin, super liga bo'lsin, ayollar futboli bo'lsin. Farqi yo'q. Nu qisman o'sha voqea reputatsiyangizga ta'sir qildi deb o'ylaysizmi? Yo'q, unaqa o'ylamayman. O'sha futbolchini qalban kechirdingizmi? U futbolchini men misol uchun hozir ko'rsam ko'chada tanimayman ham, to'g'risi. Men ko'rsam u odamni tanimayman ham. Просто menga u bola endi yoshlik qildimi bilmayman, o'zining ishi u. Menga u bolani otasi, onasi, o'sha sud bo'lganda sudga kelgan buvisi bor ekan. O'sha insonlarga rahmim keldi xolos. Sud bo'lguncha 3 marta bordim Farg'onaga. Borib, birinchisida bordik, qanaqadir hujjatlarni rasmiylashtirish ishlari bo'ldi. Ikkinchisida bordik. Yana shunga o'xshagan narsa, keyin sud ko'chirildi. Va uchinchisida уже точно bo'ladigan bo'ldi, bordik. Shunda ertalab chiqdik yo'lga. Siz anaqaga kelsak, o'sha sud bo'ladigan joyga kelsak, odam ko'p, vaqti ko'p odam. Kinolarda bo'ladigan sudlarga o'xshaydi. Ha. Men mashinada anaqaga aytdim, to'xta dedim. Tushdik. Как раз ma o'sha yerda anaqa neftchida birga o'ynagan bolalar kutib olishdi meni. Kutib olishdi, kirib ketdik anaqaga, zal sudiga kirib ketdik. Zal sudida o'tirdim. Birinchi bo'lib o'sha yoshi katta bir ayol keldi. Chaqaloqlar yig'liydi, ko'zdan yosh chiqmaydi-yu.
shunaqa yosh katta ayol ekan. Ko'rsangiz yig'lavatdi, no ko'zidan yosh chiqmayapti. Mani navaramni kechir tudasiz deb aytdim. Ey, yo'q, bo'ldi, nima kechir bo'ldim. Ana haqimi, naqa daji iltimos ham qilmayman, boshqa ham qilmayman. Men bo'ldi, kechir bo'ldim. Otasi keldi, onasi keldi. Yo'q, bo'ldi dedim. Bugun xudo xohlasa hamma ish tugaydi dedim. Sud boshlandi, sudni qanaqa deb proseduralar bor ekan ularni ham endi biz tushunmaymiz. Keyin oxir menga so'z berishdi. Shu turdim. Shu gapimni aytdim. Men hech kimga davoyim yo'q dedim. Eng alam qilgan joyi shuncha hamma hozir harakat qilib turgan paytda O'zbekiston futbolini rivojlantirishga boshqaga mana shu narsa bilan sal nito tarafdan ko'rsatib qo'ydik O'zbekiston. Shu alam qilgan joy bo'ldi. Atak qolgani o'tib ketadi u. 1 yil gapiradi, 2 yil, 3 yil, 4 yil esdan chiqadi baribir odamlar. No bu voqea baribir YouTube ga 10 yildan keyin kiring chiqib keladi. 15 yildan keyin kiring chiqib keladi. O'zbekiston deydi, boshqa davlatlarga odamlar. Shu 5-6 yil oldingi mafiya bor-ku masalan bir 10 ta hakam xohlaganini qiladigan. Savol, o'sha mafiya to'liq o'yindan chiqdimi yo qisman hali ham kuchi bormi? Men tushundingizmi nima demoqchi bo'lganim? Tushundim sizni. Mafiya o'zini kuchini har doim ko'rsatishga harakat qilib keladi, bundan keyin ham keladi. Misol uchun davom etadi bu narsa. Lekin meni tabiatdan tanigan insonlar meni qanaqaligimni, xarakterimni juda yaxshi biladi. Menga unaqa narsalar o'tmaydi. Dangal bo'lgandan keyin dangal javob berish kerak bu narsa. Bu degani men zo'rman degani emas. Aqlimiz bor, Allohga shukr. Aql bilan ish qilamiz. Tepamizda turgan rahbariyat bor. Kimdir bizga bosim o'tkazmoqchi bo'lsa, yoki o'zini qanaqadir, ya'ni manfaatini o'ylab ish qilmoqchi bo'lsa, bu narsani oldini olishga harakat qilamiz. Xo'p, lazzatki, mana ochiq suhbatga o'tyapmiz-ku. Dedim, men bu intervyu tayyorgarlik ko'rish jarayonida bildimki, sizga ham yaxshigina bosim bo'ldi, mana shu oxirgi 6 oy ichida yaxshigina. Buni birov bildi, birov bilmadi. Shuni qanaqa yengib o'tdingiz? Endi bosim har bitta ishda bor-da. Men endi ochiq aytib o'tib ketaman. Lazzatga hozir o'sha hakamlik borasida eski sarqitlarga qarshi kurashda davom etyaptilar. Men bu narsani hurmat qilaman. Lekin hali ham to'liq 100% boshqara olyapti deb ayta olmayman sizni. Qaysidir joylarda baribir o'sha eski mafiyaning kuchi borligi seziladi. To'g'ri? O'sha eski mafiyaning ta'sir doirasi ham sizga bo'ldi yaxshigina, chunki iste'foga chiqishingiz haqida ham gap so'zlar bo'ldi, hattoki shu haqida so'zlab bering. Endi o'sha avval aytganimdek, bosim har doim bo'lgan, bundan keyin ham bo'ladi. Biz bosimni men o'zim qanaqa yengib o'tganimga kelsak, bu ish shunaqangi ishki, futbol o'zi jamoaviy o'yin turdi. Bu yerda bitta men hal qilaman deganingiz bilan hech narsani yenga olmaysiz. Jamoa bo'lgandan keyin o'sha siz aytgandek, hozir aytgandek, shu yerni yengishga harakat qiladigan odamlar bor. Bizani ham atrofimizda. O'sha odamlar bilan ba maslahat ish qilib, kim qanaqa harakat qilayotganiga qarab turib, ularga javob qaytarish. Bu ham o'yinda, bu ham. To'g'ri. O'sha o'yinga taktik o'yin. Ha, kirishgandan keyin shu yerda vaziyatdan chiqib ketishni bilish kerak. Maslahat bilan o'sha o'zimizning atrofimizdagi yaxshi insonlar bilan maslahat qilib, bu narsalarning yechimini topdik. Va menimcha bu o'zini samarasini berdi. Va birdaniga bir nechta yosh katta hakamlarimiz Superligada ko'rinmay qoldi. Bu qisman sizni bu jangdagi g'alabalaringizdan birini anglatadi, to'g'rimi? Endi buni g'alaba deb bo'lmaydi. Nu, g'alabani boshlanishi deylik. Ha, endi g'alabaga hali bor. Biz hali men o'zim uchun bitta narsani bilaman. Butga kelib olib, misol uchun kimgadir yomonlik qilish uchun yoki kimnidir bunlarni qonatish uchun unaqa narsa uchun kelmaganman. Butga kelib shu mana shu tartibsiz bo'yotgan ishni tartibga solish uchun kelganman. Shu maqsad o'zimda shunaqa bo'lgan. Hali oldimizda turgan ishlar ko'p. Bu 2022-yil mavsumi chiroyli tugadi deganimiz bilan oldimizda hali 2023-yil bor, 24-yil bor. Ularga tayyorgarlik 23-yilda endi hammani ishtahasi qarnay bo'ladi. Ha, endi o'tga yana ham kuchli bo'lib borishimiz kerakda bizga. O'zimizni o'sha pozitsiyamizni yana ham mustahkamlab, bizga nima xohlayotganimizni hammaga yetkazib. Men xohlaymanki,
Bilasiz, men bitta narsani xohlaymanda, hakamlar qotgan harakatini xalq, futbolchilar, futbol ichidagi olam ichidagi yurgan shaxslar, mutaxassislar bittada bilishini xohlayman. Ya'ni bu narsa misol uchun o'sha berayotgan penaltisi yoki sariq kartochkasi, qizil kartochkasi abasnovni bo'lish kerak-da. Asoslangan bo'lish kerak. Buni hamma tushunish kerak. Nima uchun berganini, nima uchun shu 11 metrli qo'yganini, nima uchun shu qizil kartochka berganini hamma tushunish kerak. Hamma agar shu bitta yediyni bitta birlamchi bir fikrga kelib, qarorga kelib, o'sha o'yin qoidalarini tushunib, hamma bir xil tushunsa, o'shanda bu narsaga erishamiz deb o'ylayman, deyman. Chunki bir xil payt bo'ladi, o'zimiz ham tushunmay qolamiz-da. Nima qarorga bu unaqa narsa chiqarilganini, nima uchun sariq berilganini, nima uchun u bo'ladigan holat. Chunki u ham inson adashib qolishi mumkin, emotsiyada uni yurak urishi misol uchun futbolchilarniki o'sha minutiga 150 marta ursa, hakamlarniki xuddi shunaqa uradi-da. Bir xil masofa bosib o'tadi. Ha, chunki ular ham yuguradi, u ham emotsiyada xato qilib qo'ymaydi deydi u ham. O'sha miyasida ko'proq xato qilmaslikka harakat qiladi-da hakamlar. Shuning uchun men o'ylaymanki, xalq, futbol olami, futbolchilar hamma bitta yediyni narsaga kelsa, hakam chiqarayotgan qarorlarini to'g'ri qabul qilsa, o'shanda menimcha yaxshi bo'ladi. Ro'zig'ul Berdiyev bilan nima bo'ldi qarshida? Endi bu futbol birinchidan. Yo, yo, keling, shuni batafsil so'zlab bering. Xo'p bo'ladi. Men uni sizdan hech qachon chiqatib bekitmadim, chunki o'yindan keyin ham, o'yindan ancha o'tib ham muhokamalar bo'ldi, gap-so'zlar bo'ldi. Chunki o'sha epizodda ikkita qahramon bor edi. Siz va Ro'zig'ul Berdiyev. U kameraga tushmagan, u birorta bir odam ko'rmagan. İkkita insonning o'rtasida bo'lgan narsa sababli Nasaf ustozi uchta o'yinga chetlatildi. Ну, aytaman, bu futbol. Futbolda hamma azart bo'ladi, qizishib ketadi. Bu emotsiya deyiladi. Chunki buni o'zim juda ham yaxshi bilaman, chunki futbol o'ynaganman bundan oldin. Professional darajada futbol o'ynab ko'rganman. To'g'ri, o'yin paytida ozgina qisqa hayajon, emotsiyalar berilganda odam o'zini kontrol qila olmay qoladi. Ну, shu narsa sudyalarda ham bor, biz o'zimizni kontrol qila olamiz. Chunki buni ichiga kirgandan keyin o'zim tushundim. O'sha o'yindagi vaziyat to'g'ri bahsli munozaralarga sabab bo'ldi, har xil gap-so'zlar ko'paydi. Buni bo'lganining sababi o'yinning oxirgi daqiqasida bo'lgan deb bildim men. Chunki 90 qo'shib berilgan daqiqalarning oxirisida bo'ldi moment. O'tdi Nasaf jamoasining o'yinchisi darvozaga to'p yo'llagandan keyin Kahima Xaradze hali o'ynayotdi. Kahima Xaradzeni qo'liga tegdi, lekin qo'li tabiiy holatiga qo'liga tegdi. Tashqaridagi qo'liga emas. Chunki men uni juda epizodda yaxshi ko'rdim. Chunki momentga yaqin turgan edim, ochiq obzorda edim. Agar boshqa ikkinchi qo'liga tegganida ochiq qo'lga ikkilamasdan 11 metrli jarima maydonida qo'yardim ichida. Keyin shu narsa bo'ldi, atakaga ketdi. Men VAR orqali gaplashdim. VARda menda Ruslan Mutfulin o'tirib ishlayotgan edi. Ruslan bilan gaplashdim. O'sha bizda endi protokol bor. VAR protokol degan narsa bizni o'yin davomida ham gaplashib muhokama qilishimiz mumkin. Agar o'yin davomida o'sha narsa agar men xato qilganimda meni to'xtatardi, o'yinga o'rtaga yetib borganda aytardi, shu o'sha yerda ko'rib chiqish kerak, men sraz o'yin to'xtatardim. O'yin hali boshqa ataka bo'layotgan bo'lsa ham. Shuning uchun u yugurib ataka Lokomotiv jamoasining atakasi ketayotgan paytda menga gapirishga ulgurdi. Ahlolika supraylni, supraylni videli dedi. To'g'ri, qo'li tabiiy holatiga qo'liga tegdi dedi. Men o'zimga uverim bo'ldim. Ataka tugadi, o'yin tugaganini men bildirdim, o'yin tugatdik. Ey, shu paytda o'yinchilar keldi. Nu, noroziliklar boshladi. O'shani ko'rib Ro'zig'ul Berdiyev ham yugurib keldi oldimga. Boshida birinchi qaraganimda o'zlarining futbolistlarini chekiga olatdilar. Qochlaring bo'ldi, o'yin tugadi, hammasi ham normal, demak, to'g'ri tushunishibdi, to'g'ri ko'rishibdi dedim. Keyin birdan qarasam, qizishib ketdilar o'zlari. Sen nima qilyapsan dedilar. Moment to'g'ri dedim. VAR ko'rmaysanmi dedilar. VAR ko'radigan moment emas, 11 metrli yo'q edi dedi. Tushuntirsam, keyin u yog'i shaxsga tegadigan gaplar bilan, shaxsiyatga tegadigan gap-so'zlar bilan so'kinib, bu qilib, shundan keyin men qizil kartochka berdim. Chunki u narsani kameralar olmagan ko'rdim. So'kkanini hech kim ko'rdi, ana qilib beraman. Chunki uni mani sheriklarim, yordamchilarim ko'rdi, o'zim futbolchilar ham eshitdi. Uni hamma tasdiqlab berdi. O'shanga yarasha men qizil kartochka berib, o'yinchal bahsli vaziyatli bo'lib qoldi. VAR futbolimiz hakamlariga yordam berdimi yoki to'sqinlik qilyaptimi ko'p vaziyatlarda? Yordam berdi deb o'ylayman men. Qaysi aspektlarda yordam berdi? Birinchi navbatda birinchi navbatda
sudya o'zi biladiki, agar nimadir bo'lsa, menda ikkinchi shansim bo'ladi. Agar qiyinman men. O'tkazib yuborsammi? Da. I shu bizani sal spokoynroq qiladi-da. Shu var bo'lgani, bo'lganda biz spokoynroq sudyalik qilamiz. İkinci mesele klub geyim, iki tane klub geyim, klubluyum bilade. Eğer hakem hata kısa, bu akıncatın her şeyini yemez. Doğrusu böyle. De, barbar penalti bosa hakka çıkadı, barbar ikinci şans bulanma ile barbar kuna okur geçip reşeyini doğru bulade. Bulan bulishlari kerak-da shuni. Sekin-sekin o'rganadi ular. Vot, prosta biz uchun 2-chi yil baribir problemalar bor. Chunki ko'p sudyalar uchun bu yangi sistemasi. Bularni o'rganish kerak, tajriba olish kerak. Keyin sekin-sekin ketaveradi u o'zi yurib. Shunaqa deb o'ylayman men. Demak, var foyda beryapti bizga. Ha. Men uchun bu katta foyda. Uchinchi masala, uzr, gapimni bo'ldim. Uchinchi masala varsiz, varsiz. Bizani sudyalarimizga katta musobaqalarga ishlash imkoniyat bo'lmaydi. Chunki hozirgi zamonaviy futbol var bilan bog'liq. Ya'ni hakamlarimiz xalqaro maydonga chiqish uchun varni ishlatish bilish kerak. Albatta. Langer loyihasining o'sha eksklyuziv sonidagi eng eksklyuziv kadrlardan birini hozir namoyish etamiz. Bugun var muhandisi Sheral akam bilan shu mana var mashinasini ko'ramiz. Uni ichida nima bor o'zi? Bu qanaqa vazifani bajaradi? Varda o'zi yaxshi insonlar o'tiradimi? Hozir hammasini ko'rib olamiz. Chunki so'nggi paytlarda varda faqat yomon odamlar o'tiribdi degan fikr bo'lib qolgan xalqimizni. Qani ko'ramiz. Assalomu alaykum. Sheral aka, qanaqasiz? Mashina taqib qo'yaman. O'zi siz bilan kelishib olganmiz uni tabiiyroq chiqsin dedi Jasur. Xo'p. Ketdik. Qani endi menga var mashinasini ko'rsatasiz. Ketdik. Bu bizani bismillah. Oo, bu bizni var mashinamiz. Var jarayoni, var asosiy ish joyimiz. Bu xona bu yerda operator o'tiradi, var operatori moment kadrlarni var hakamiga top beradi. Masalan, rakurslar Ya'ni var hakam aynan mana shu yerda o'tiradi. Yo, var hakam bu yerda o'tiradi, bu yerda operator o'tiradi. Yordamchi operator. Replay operator. Operator. Buniki tomalchani turmagan bo'ladi. To'rtta turgan bo'ladi masalan. Asosiy kameralar turadi to'rtta. Ha, biz yordamlashamiz. Mana kamerada tushgan, mana kamerada tushgan, mana bundan ko'rsang bo'ladi, mana bundan ko'rsang bo'ladi. Xo'p, mana bu knopkalar nimani bildiradi? Bu nimani? Yashil, qizil. Qizil knopka var hakami o'yin qoidasi buzilganda var o'yindagi maydondagi hakamlar bog'lanish uchun bossa eshitadi, qo'yib yuborsa eshitmaydi. Faqat bog'lanish uchun. Ya'ni mana bu taqiladi. Audio aloqa. Audio aloqa taqiladi. Xo'p, o'zim eshitaman. Mana eshitasan? Sizni ham eshitaman mana. Bizda ham o'zaro aloqa har doim bo'lib turadi. Men momentni ko'rsating, men momentni ko'rsating dedi. Var biz o'sha momentlarni ko'rsatib turishimiz kerak. O'zi joyida yordamlashib video moment video faktorlar bo'yicha yordamchi asosiy bizning ishimiz shu. Xuddi var hakam o'tiradi. Aha, bu knopka nima bildiradi? Bu knopka zakladka, masalan, o'yin qoidasi buzildi. Masalan, misol mana ham ketdi, oyog'ini bosib oldi. Shu joyda zakladka qo'yish kerak. Bu nimagaki? Bu yerda operatorga yengillik qilish uchun. Zakladka bizga ko'rinadi, bostimi, bosmadimi? Bosgan bo'lsa, biz masalan, o'yin davom etyapti, bir hakam o'yinni to'xtatmagan. 1 minutlardan keyin to'xtagan bo'lsa, zakladkani bosuvdim. Bosganmisiz siz? Bu xuddi eslab qolishdi. Eslab qolish. Zakladkani tashab qo'ygan bo'lsa, bizda mana bitta ko'rinadi, to'xtatishimiz oson bo'lishi uchun. Minutini ortiga qaytarib, vaqtni o'tkazib, ketqizib o'tirganda, zakladka bo'lsa, tushadi, olib sirasi tekshira olamiz. Bu xuddi screenshotga o'xshagan ekanda. Ha. To'p bosing, mana chiqadi. Ha. Ko'payadi, bosing. Mana ko'rdingizmi o'zgarib? Zakladkalar har o'yinda har momentda zakladka bosib ketadi. Возможный рука, возможный офсайд, возможный пенальти, возможный красный. Har qanday ikkilanadigan vaziyatda, demak, yashil bosilib ketadi. Yashil o'sha avarda ham xuddi shu, avarni o'ynadi. Bu avar. Avar ekan xuddi shu. Xo'p, buni tushuntirib bering, vazifasi nimadan iborat? Qani? Bu avar var
var hakemi bize uzara şu Mehmetlerini koruyatkende avar devam ettirip geçiş kere. Yordam verip duradı. Mesela şuna kadar Mehmetli bu kaladı şimdi içi kırk getirse de Maydanda bo'layotgan vaziyatlar esdan chiqadi. Sudya o'yinni to'xtatib tur. Hozir VAR tekshiryapti deganda bu VARni vaqti bo'lmay qoladi buni gapirish kerak. Shunaqa jarayonda bo'lib qoladi. AVAR yordamga kiradi o'sha payt. Vaziyat anaqani o'yinni to'xtatib turing, hozir VAR ko'ryapti. Demak, VARda hozir demak, hozir VARda 3 ta vazifani bajaradigan 3 ta mutaxassis o'tiradi. Va har birini harakati bir-biriga bog'liq, uzluksiz. Bog'liq. Hammamizda aloqa bo'ladi, audio aloqa, birimizdan gaplashib. Ya'ni demak, mana shu yerdagi 3 ta odam hakam bilan bemalol aloqaga chiqa oladi. Ha. 3 ta faqat VAR AVAR chiqa oladi, operator chiqmaydi. Operator faqat bular bilan gaplashishi kerak. AVAR chalg'itmasligi uchun. Bizda studiyaga chiqishga bizda imkoniyat yo'q. Operatorda bo'lmaydi, faqat VARda bo'ladi, AVARda bo'ladi. VAR momentliga kirib tekshirayotganda AVAR uje asosiy rolga o'tadi. Sudyaga aytib, biz momentni ko'ramiz, o'yinni boshlamay turgan deydi. Masalan, ofsayd, возможно, ofsayd. Stop, ya'ni stop beradi o'yin davomida. Ofsayd, возможно, красный. Nima moment bo'lsa, AVAR ham VAR bilan bir xil xuddi shu narsalarni ko'rsatib turadi. O'zicha ko'ramay qolgan narsalarni. Bu yordamchi, masalan, qanaqa ko'rding deb maslahatlashish mumkin, so'rash mumkin. Xo'p, mana keling o'tiring. Ba'bir ko'p narsa translyatsiyani sifatiga ham bog'liq ekan-da hozir ko'ryapmiz-ku. Masalan, sizlar shu translyatsiyada bor narsani ko'ra olasizlar xolos. Bor narsani ko'ramiz. Ko'chma televizion stansiya nechta kamera qo'ysa, nechta masalan 8 tali chiqishi mumkin, 7 tali chiqishi mumkin, 6 ta chiqishi mumkin. Nechta kamera qo'yilgan bo'lsa translyatsiyaga, translyatsiya uchun ishlasa, biz o'shalardan signal olib, o'shani faqat qo'yamiz. Xo'p, masalan, agar mana shu translyatsiyaning sifati yana ham yaxshilansa, kameralar soni ko'paysa, bu VARda xato, VARda ham xato qilish imkoniyatini pasaytiradi. Ancha, ancha, ancha yordam bo'ladi bizga. Chunki bizda VARatani orqasiga kameralar qo'ysa, O'zbekistonda qo'yilyapti, ayrim o'yinlarda. Shaxsan biz ham sportsuz translyatsiyalarda foydalanyapmiz allaqachon. Momentlar bo'ladi. Men rakursda masalan, ko'pincha 4 ta kamera qo'ysangiz, bu rakursdan ko'p narsa sizga ayon bo'lmaydi. VARatani orqasi sizga yordam berishi mumkin. Mana masalan, VARatani orqasi deylik shuni. Mana shu kadrni ko'rsatishingiz bormi? Bu rakurs boshqa o'zi. Mana Mamitdan boshqacha ko'rasiz, masalan. Mana Mamitdan. Ya'ni operator hozir VARdagi hakamga olib beryapti. Mamitni to'sdi, yoki hakam to'sib qolgan bo'lishi mumkin, o'yinchi to'sib qo'ydi. Bizga mana yordamga keladi mana kadrda. Bu boshqa rakursdan bo'lgani uchun bu yerda yaxshiroq ko'rinyapti. Tushunarli. Lazizaga so'nggi 6 oy ichida qanchaga qaradim deb o'ylaysiz? Og'ir savol. Asabli ketyapti. Bu ish og'ir ish. Buni menimcha hamma bilsa kerak, futbolchida yurgan odamlar, insonlar. Sezilarli darajada asabli ketyapti. Endi qanchaga qaraganimni to'g'risi bila olmayman. Shuning uchun bir qanaqadir o'zimizda sezilarli darajada narsa bor, lekin 1.5-2 yilga menimcha qaradik-ku. Ayniqsa mavsumni o'rtasida juda ham e'tirozlar ko'payib ketdi. Biror bir o'yin bo'lmadiki, hakamlarimizga e'tiroz bildirilgan. Masalan, Voxxona muxlislari norozi, hatto Paxtakor muxlislari norozi, Namangandagi ishqibozlar norozi, Suqdiyonani muxlislari norozi. Shunaqa o'yinlar bo'ldiki, bir turda 3 talab katta xatoliga yo'l qo'ydi hakamlar endi bizning nazrimizda. Lekin yakunda hakamlar yaxshi ishladi. Bu nima bilan bog'liq? Ben o'zim bu ishga o'tganimda iyun oyida prikazim chiqqan. O'sha rahbariyat tomonidan bizga ishonch bildirilgan. Azgina vaqt ketdi hakamlar bilan, ya'ni rahbariyat nima holatganini tushuntirish, ularga yetkazib berish uchun shu yetkazish jarayonida azgina vaqt kerak bo'ldi. Hakamlarimizga tushuntirish, ular bilan shu profilaktik ishlarni olib borish, shu halollik, klublarning e'tiroziga, xalq e'tiroziga uchramaslik uchun ularga yaxshilab tushuntirdik. Ular oxir oqibatda buni tushunishdi, nima holatganimizni, chempionatimiz qanaqa intrigalar bilan o'tganini ko'rdi hamma. O'sha intrigalarni buzib qo'ymaslik uchun biz ham shulardan talab qildik va yakunda bir qaror kelib, ular bilan til topishib, shu chempionatimizni chiroyli yuzimizga yorug' qilib tugatib oldik.
Mana Lazza aka, bilamiz siz bu sohada yengisiz. Lekin aynı damda Super Ligada hakemlik qilayotgan deyarli bir 70 demaylik 60% hakemli iki davran, yani ikkita davrni ham ko'rgandi. Bundan avvalgi futbol ve bugungi futbol. Bundan avvalgi davrda hakemlik qanaqa bo'lgani haqida menimcha siz ham yaxshi bilasiz, men ham yaxshi bilaman. Bu haqida ortiqcha hozir vahima qilish hojati yo'q. O'sha davrni ko'rgan hakamlarni bugungi davrga moslash, ya'ni qayta sindirib tarbiyalash qanchalik qiyin? Juda ham og'ir, bir odam bir narsaga ko'nikkandan keyin uni buzib tashab, masalan, chunki boshqatdan qurish uchun ancha vaqt kerak bo'ladi. Endi imoratni qurishga ham 6 oy, 7 oy vaqt kerak bo'ladi. Shunga o'xshagan narsa deb ham to'g'risini aytganda bu og'ir ish, mehnati og'ir. Ularni ham to'g'ri tushunish kerak, hakamlarni ham. Ular ham inson, xato qiladi. Xatolar o'zini ustida ishlab, o'sha xato nimadan kelib chiqqanini qarab, bilib, o'zini ustida ishlasa, keyingi o'sha bo'ladigan xatolarni oldini oladigan narsa-da bu. Men o'ylaymanki, hakamlarimiz kerakli o'zligiga xulosa qilishdi va yakunda o'zining natijasini berdi-da bu narsa. Xo'p, mana hozir ayni damda Superligada ishlaydigan hakamning o'rtacha daromadi qancha bir oyda? Bosh hakamimiz 6 million so'm yanar oladi. Bu nechta uchrashuv, bir o'yinga 6 million. Bir o'yinga 6 million so'm oladi. Men kelgan davrda yordamchi hakamlar, shu linesmenlar deyiladi-yu. Ular 2 million olardi. Bitta o'yinga. Bitta o'yinga. Buni bizda men shu ishga kirishganimda yordamchi hakamlardan ko'p e'tirozlar tushgan, shu yanar kamligi to'g'risida. 3 barobar kam bosh hakamdan. Bize qo'limizdan kelgancha harakat qildik. O'sha O'zbekiston futbol hakamlar markaziga homiy topish qidirishni boshladik. Katta-katta kampaniyalarga chiqishni boshladik va natijada bunga erishdik. Homiy topdik va sentyabr oyidan boshlab yordamchi hakamlar, linesmenlarni generalni yana 1 million so'mdan oshirib 3 million so'mga yetkazdik. Zaxira hakami 1 million 200 oladi. Ya'ni u zaxira hakam bilsanglar, asosiy o'yinda zaxira hakam bo'lib turadi. Bir kun oldin o'tadigan 20 burchak bo'ladi. Bosh hakam. Bosh hakam bo'ladi. Shu obshiy hisoblaganda 1 million 200 ming so'm pul generallar olishadi. Inspektorlarimiz 1 million so'm olishadi. Xo'p, mana aytingchi, bu ko'pmi, kammi, normami? Yo'q, bu kam menimcha, men bilishimcha, yana ko'tarish niyatdamiz. Endi hamma narsa moliyaga taqaladi. Moliyamiz barqarorlashtirursak, men o'ylaymanki, hamma narsani yechimi topiladi. Chunki ko'pchilik hakamlar futbolchilarni oyligiga qarab taqqoslaydi-da. Ular mablag' oladi. Gap ochiqni aytish kerak uni. Futbolchilarimiz olishi 20 million, 30 million oladi. Kamida. Kamida deyishadi. Endi bizni shunaqa ularni ham shu futbol ichida, nipasresini ichida bo'lgandan keyin bizga bunaqa olamiz degan e'tirozlar bo'ladi, lekin ular tanganing ikkinchi tomonini ko'rishmaydi. Futbolchilar shu bir oyda 20 million, 30 million olsa, ular ham xuddi shunaqa 4 ta o'yinga tushsa, bu misol uchun bir oyda. Bularni obshiy hisobda olganingizda, bitta hakam misol uchun xato qilmasdan yaxshi boshqarsa, bir oyda 4 ta, 3 ta lab o'yin oladi. Bu degani o'sha 20 million so'm, 25 million so'm pul topadi degani ular ham. Lekin buni kelajakda yana ko'tarish niyatimiz bor. Stop. Hozir ekranlaringizda O'zbekiston Superligasining o'tish o'yini sanalgan Turon va Lokomotiv bahsidagi bir epizod namoyish etildi. Unda hakam kiritilgan golni ofsayd sababli inobatga olgan yo'q va shu bilan birgalikda VAR-ga murojaat qilib vaziyatni tekshirib berishini so'ramoqda. Xo'sh, VAR-dagilarning bunga reaksiyasi qanday? VAR-da o'tirgan mutaxassislar bu vaziyatni qanday ko'radi? Qaysi rakursdan ko'radi? Biz bu imkoniyatni ilk bor o'z muxlislarimizga namoyish etamiz. Xo'sh, VAR-da jonli efirda ushbu vaziyat, ushbu epizod muhokamasini tomosha qiling. Tashqarida stenka. Ko'chaga qaraymiz. 5-chi nomer ofsaydda turibdi. 5-chi nomer turibdi, nima bo'ldi, nima qildi? Ke. VAR. Hop. Start.
Tekshiramiz. Davay. Tekshiramiz. Tekshiramiz. Asker jdi, asker jdi. Gapirma, gapirma. Siz asta, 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 asta. Biz varmi, muhim, nazar chentrog. Liniya chizadiganmi? Ha, o'zi chizadi. Udar, udar ko'rvalaydi. Podezdi, podezdi, podezdi. Bir. Asker jdi, proveryayem. Ortaga. Bir, ikki. O'tib ketyapti-da. Kecha ortaga. Yana bitta. Yana bo'l. Bo'ldi. Abdurashid, Abdurashid, ещё, пожалуйста, по этому рука была рядом. Рукой не забил. Вот это тоже проверь, пожалуйста. Хорошо, жди, жди, жди. Вартан orqasida etib ko'rsatyaptimi yo'qmi to'p tegishini? Bu tomonda vartan orqasidagi-chi? Bu tomonda vartan orqasidagi. Ko'rsatib yo'q. Nari tomondagi, nari tomondagi. Не забудьте на три. Нари tomondagini ko'rsatingchi, to'p ano kontaktni ko'rsatadi. Ha. Yo'q, ofsaydli kamerasi. Oldi turib ikkitasi. Bo'ldi, ortaga. Orqaga. Orqaga. Yana ortaga. Yana. Bitta oldingi. Yana. Yo'q, yo'q, oldingi. Bitta oldingi. Bo'ldi, bo'ldi, mana mash. Yurganda ujo. Yo'q, yo'q, yo'q. Yana bittami? Bana mana qaysi qaymena mana? Mana. Mana o'ziga o'ring. Bo'ldi. Bu boshqa kamera turibdi. Mana uchyaptimi? Ha. Tak cho'larska, tak bo'ldi. Liniya bormi? Liniya bora? Aha. Jdi, jdi, проверяем. Da-da-da, Abdurashid, bir minut. Qana yuringchi. Qasim. Mana pokazi siz spokoyni. 9 urdi. Mana ortaga bo'ldi. 9 urdi? Aha. Da-da, mana mana. Asker 9 za golda. Номер 9, номер 9. Qana tizilik. Всё, всё, жди, проверяем. Liniya cherchim. Пожалуйста, не забудьте руку тоже проверить. Там рядом была, по мне он головой сыграл, но рядом рука была, тоже проверьте. Айол не кёрсат, айол кёрмеяп, да? Орхоро, кыса булам, линьян салтанар. Плиз, плиз. Защитник бара машу, да? Лечи, лечи. Катно оли, айол кёрмеяп. Защитник кёрмеяп, да? Бля, кане. Ин Димитрий, да, бас оби. Мисан, мисан. Сан унро. Айол кёрмеяп, да? Да, кукка кара болес. Хоп, сан унро. Yelkasini yani dal shuringchi, ham yelkasi tugashiga uringlar. Qatnashmaysiz. Bo'ldi. Olaymi? Ha, mana uning kallasi lekin chiqib turibdi. Agar zashit emas bo'lsa, keyin uchib. Sal oldiroq yuringchi, men oyog'i ko'rinmayapti-da menga hozir. Sal orqaroq ozlar kamerani. Tonalashadi. Yaqinlashtiring unda. Asker. Bo'ldi. Zamena tuzish. После момента. Piksel qani bo'ldi, to'xtatingchi. В принципе, связаны. Doston nomerlarni aytvor zaminani. Zamin, metodin atlaşma nomer 10. Sen 10'a alış gereği benimce, karim piksel yuvu kötü at. Böldü bana. 97! Ziyade değil mi? Zamin aureliyim, zaşit. 98, kötü atırmalıyız. Benim fikrim özü, Patiş'e kısayı buladı ucu. Ayağı çok ki görünme yaptı da ucu. Sudyalarına da şey nasıl geçişkeli. Sınıcı, napadaş. Böldü. Tam çocuğu zamanın. Napadayshin olamiz. Kallasi o'ndiroq, yo boshida bo'ldi. Aha. Doston nechi chiqib ketdi? 98 chiqib ketdi. 98. Lokomotiv. Bosh oldinda tushdi. Qarang mana, zashitni. Anu bosh ko'rinmayapti, qani? He, vaqt izlasaringiz. Yana bormi? Hozir, hozir. Okay, liniya chizadigan mana. Shoshilmang, shoshilmang. Skolko nada vazmite vremya. Qiyin vaziyat, Sanjar aka, qiyin vaziyat. Liniya tortyapmiz. Bo'ldi, hop. Hozir qarang, mana bab qizil oldini bo'ldi, napadayshin kallasi oldi. Ha. Bir, ne qadingiz? Mana bu men kallasi oldinroqdi. Mashina efirga bersak bo'ladi. Ofsayd. Da mashin efirga bersak bo'ladi. Lekin bir kontakt agar yaqinroq topganimiz yaxshi bo'lardi agar. Yo'l bo'yandagi ko'rsatdim. Mana ham podjazz qilaman bu yerda. Mana napadayshin kallasi oldinroq turibdi tizganimiz bo'yicha. Mana kal oyog'i bo'ldi. Anuning kallasini ham tizdi, tushirdi. Bo'ldi. Ya to'ssami? Mana hosil bersang bo'ladi. Так, asker. Ha, da Abdurashid. Я подтверждаю решение вне игры. Вне игры, да? Да. Xato qilmasdan dedingiz-ku, yil davomida xato qilgan hakamlarga qaysidir ma'noda hakamlar qo'mitasi baribir imkon berurdi keyinchalik.
Bu nima bilan bog'liq? Sizlarda hozir varianti yo'qmidi boshqa? Masalan, men ism aytmoqchi emasman. Shunaqa hakamlar bo'ldiki, butun boshi chempionatga ta'sir ko'rsatgan hakamlar bo'ldi, chempionatni borishi. Lekin qisqa muddat, ma'lum muddatdan keyin yana ishda davom etaverdi. Nimaga hozir bugungi kunda hakamlarimiz shu qadar kammi biz variant topa olmasak, yana o'sha hakamlarga beraversak imkoniyat? Yo, hakamlarimiz bor, yetarli darajada. Bizni agar sezgan bo'lsanglar, o'sha statistikaga qarasanglar, men ishlayotgan davrdan boshlab yoshlarga ko'proq imkoniyat berishga qaratildi. Bizani tegimizdagi fundament bu yosh hakamlar. Ertaga xolisimi yo'qmi, o'sha biz bilgan nomdor hakamlar ertaga payt kelib, 3 yilmi, 4 yilmi, 5 yildan keyin tugatadi o'zini faoliyatini. Bizga yoshlarga imkoniyat berishimiz kerak. Yoshlarni o'stirishimiz kerak. Yoshlarga imkoniyat berdi degani bu xolisimi yo'qmi, klub tomonidan e'tiroz kelib tushadi. Chunki Superliga intriga bilan shunaqa shiddat bilan kechdiki, hech qaysi klub ochko yo'qotgisi kelmadi. Yutqizgisi kelmadi. O'shaning uchun klublar tomonidan ham e'tiroz tushdi o'sha yosh hakamlarni ularga qo'yganimizda, ularga imkoniyat berganimizda nima yoshlarni qo'yyapsizlar? Opitniroq, tajribaliroq hakamlar yo'qmi degan e'tiroz tushdi. Biz ularga tushuntirishga harakat qildik. Yoshlarga ham imkoniyat berish kerak. Ular ham qilish kerak, ular ham qachondir o'zining nomini chiqarish kerak, o'zining imkoniyatini, qobiliyatini ko'rsatish kerak ular ham. O'shaning uchun bu yerda har ikki qo'ldan chiqadi. Klublar ham, misol uchun, biz ham bir-birimizni tushungan holda ishlasak, ertaga kelajak baribir shu yoshlarning qo'lida. Nimaga Ravshan Ermatovlar chiqmayapti O'zbekistondan boshqa? Endi bu savolni berishingiz to'g'ri birinchidan. Chunki hozir bunday o'ylab qarasak, o'ziga xos agar bir reyting tuziladigan bo'lsa, bu reytingda eng oldi o'rinlarda ketayotgan sizsiz. Buni sizdan so'rashim kerak. Nima uchun bizda yana Ravshan Ermatovlar chiqmayapti? 10 yil bo'ldi. 10 yil bo'ldi, to'g'ri, bu ham kichkina muhlat emas. Harakat qilyapmiz chiqishga, to'g'ri. Endi Ravshan Ermatov ham endi dunyoda Messi, Pelega o'xshab adaryonli odamlar kam bo'lganda, Ravshan Ermatov ham o'ziga yarasha talant. Hurmat qilamiz, ishlariga xos qilamiz. O'shaning orqasida biz ham harakat qilyapmiz, shuning orqasidan chiqishga harakat qilib. Endi vaqt keladi, xudo xolisa chiqadi. Harakat qilyapmiz deyapsiz-ku, lekin soyada qolib ketayotganingizni sezyapsizlarmi? Ravshan Ermatov soyasida. Bu endi to'g'ri. Hakamlik davridagi Ravshan Ermatov haqida gap ketyapti. To'g'ri. Shu biz ham shu sohada aytaman, hakamlik davrida to'g'ri o'zlariga ularga teng keladigan odam yo'q edi. Hozirgi paytgacha ham dunyo miqyosida ham haligacha shu gap yuradi, chunki xalqaro o'yinlarga chiqqanimizda hamma birinchi o'chirib Ravshan Ermatov deydi. O'zbekistondan misol Ravshan Ermatov deyishadi. Biz ham xursand bo'lamiz shuni eshitib. Endi shuni orqasida biz ham soya demayman-ku, o'rinbosar deb aytishim mumkin. Soya deb ayta olmasdim, chunki ular ham ko'ryapti-da, ko'rinib turibdi o'zbek hakamligini maktabi, o'zbek hakamligini tarbiyasi, o'zbek hakamligini saviyasi deb bizga sraz boshqacha qarashlar qilishadi bizani o'yinlarni ko'rgandan keyin. Ilgizaki, siz endi aynan Superliga haqida gap gapirib ketmayapti-da bu yerda. Men bejizga aytib o'tganim yo'q, siz o'zbek futbolini eng pastadan tepaga qarab ko'tarilib kelgansiz. 100% ayta olasizmi, hakamlik borasida hamma adolat bilan qaror qabul qilyapti deb? Hozirgi paytdami? Yo'q. Hozirgi paytda, yaqin 4 yil ichida olaylik. Hozir prosta shunaqa temani zatragit qildingizki, shu tema tema haqida ochiqchasi xohlamayman-da gapirishga. Men uchun tonki tema-da bu. Bir kunla keladi gaplashamiz, lekin hozir emas. Nu, mayli qisman aytib bering, shu hozir. Prosta bunaqa vaqtlar bor ediki, shu отношение hakamlarga bir xil emas edi shu paytda. Kimdirga poddeshka ko'p berildilar odamlar. O'sha payt kim nimada edi? Rahbariyatimizda. Вот, и men o'sha payt o'yladim, shu menga yo'l bo'lmaydi. Katta futbolga, katta sahnaga, katta futbolga shunaqa fikrlar bor edi. 5-6 yildan oldin, 5-6 yil oldin shunaqa bo'lgan. Xudoga shukur, men. Xo'p, o'sha avvalgi hakamlarning mafiyasidan, ya'ni to'g'ri savol bering, o'sha avvalgi
hakemlerin mafyası deyişerdi. Hakemlerin mafyası. O şu mafyanın hazırlam tasarı dairesi var mı? Bugün günge gelip hem. Yok. Kama gel. Yok. Bugün... Vaktli uzgargen? O insanlar şimdi at üstüne mez. Fikrinizde eminsiz, 100% o şey mafyadan hazır hiç kim kalmadı? Hiç kim kalmadı. Hop, ben bir insan bana sohbetleştiğimizde, şu hakemliğe bir gönü bu insan bana sohbetleştiğimizde, ben bir sual vergendim, elbette tayinledim. Şu sualı sizge vermekçim ben. Evet. Sizden evvelki hamkasparızge vermedim. Nemedi böyle siz? Bana şu hazır aynı demdi siz, akrarlıklar, skurlayıp, bana namdar hakemlerimiz var ki, 5'te, 10'te değilik. Hazır bir 10'te yakışık gözüyle görünce hakemimiz var mesela bizde. Aynı dam hakkında gelip getirdik, bugünkü kum hakkında. Şu yigitleyen 4-5 yıldan keyin uzun alakada bitti klan bulup, mafya bulup gitmez mi ki? Şimdi odam gibi olarak da bu. Eğer odamla hesaplasak ki bize şey, Suudiyiz ki cemaatimizin razıvatı, revajlanışımız gerek. Kuchli chiqsin bizdan shunaqa deb o'ylasa bilamanki yaxshi bo'ladi. Hech qanaqa mafiya bo'lmaydi. Ahror Rizqullayev hali-haligacha SSS afsuslanadigan xatosi bormi maydonda? Qaysi epizod bilan bog'liq? Bitta esimda bor 20-yillarga yaqin 18-yilmidi, 19-yilmidi karantindan oldin edi. Namanganda o'yin bo'lgan. Navbahor. Navbahor Andijon. O'yin bir tugagan. Oxirida to'g'ri, men ko'ra olmay qolgan vaziyat bo'lgan. Ma o'sha vaziyatni men haligacha eslayman. Ya'ni nima bo'lgan to'liq tushuntirib bering. Mana hozir aytaman. Vodiy derbisi Namangan Andijon. Stadion to'la. O'yin 1-1. Boshida Andijon urdi, keyin ikkinchi taymlarda adashmasam Namangan urdi, 1-1 qildi. Endi o'yiz o'ylab turasiz. Namangan uyda o'ynayapti. Nakal bo'lyapti, ataka ketyapti. Har bir minut ataka, har bir minut konsentratsiya, har bir minut stres. O'yin ketyapti, Namangan, Andijon futbolistlari harakat qilyapti o'yinni sekinlashtirishga. Temp tushirgan. Da, endi u bilasiz u narsani. Biz shuning oldini olishga harakat qilamiz, tezlashtirishga. O'yin tugayapti. O'yin tugashiga ozgina qolganda moment bo'ldi. Shtrafnoy jarima zarbasi ko'tarildi. 14 ta odam bu 18 ta odam ekan. Bitta darvozabon qoluvdi, bitta himoyachi qoluvdi, 22 ta. Navbahordan. 18 ta, ha, 18 ta odam shtrafni plochid ichida, ya'ni ikkitasi ikkita shtrafni ichida 18 ta odam. Endi o'zingiz tasavvur qiling. O'sha paytda vaziyat bo'ldi. Namangan o'yinchisi kallada urganda, shunda esimda bor, Andijonda Ro'zimboy Ahmedov o'ynardi. O'sha o'yinchini qo'liga tegan. Qo'li men tabiiy ko'rdim. Men ko'rishim bo'yicha men yelkasiga tegdi deb o'yladim. Qo'lidan pastroqga tegan, qo'li haqiqiy 11 metrlik zarba edi. Men o'sha paytda ham aytdim, intervyu olishdi o'shanda ham shu o'yinga. O'shanda juda o'yin skopleniya deydi, bu o'yinchilarning ko'pligi vaziyatni meni yopib qo'ydi. Qarorim, xato emas, qarorim. Men shu o'ylamanki, men shu oxirgi rishenyanim, oxirgi qarorim menga juda ham ta'sir qildi. Suğdiyona bilan Nasaf o'yin, Nasaf Suğdiyona o'yini. Undan oldin 2 yil oldin, 3 yil oldin Navbahor Paxtakorni boshqarganman. Paxtakor Navbahorni, Paxtakor stadionida ikkinchi sariq kartochka berganman Navbahor o'yinchisiga. Shu bilan Navbahor bir kishi kam bo'lib ikkinchi taymni o'ynadi. 2-2 bo'lgan o'yinda. 2-2 o'yinda. 2-2 bo'lgan o'yinda. Vot yo'q, 2-1 Paxtakor yutdi shu o'yinda. Ha, 2-1 bu boshqa o'yin ekan unda.
Endi 3 yil oldingi o'yin ekan. 3 yil oldim. Birinchi tur, birinchi tur. İkinci sarıq berganimda juda ham og'ir qarorim bo'ldi. O'yindan keyin juda ham ko'p gaplar, juda ham skandal bo'lib ketdi ishqilib. Shu esimda bor. Tak. Yana Men boshqa momentlarni eslamayman chunki. Xo'p, taroziga qo'ysak, Nasaf Sug'diyoni yoki Paxtakor Navbahor, qaysi biri og'irroq tosh bo'lsa? Shu ikkita vaziyatdan bittasini tanlaysan. Qaysi biri og'irroq? Tosh bo'lsa, ya'ni qaysi biri kattaroq xato qaror bo'ldi deb hisoblaysiz karyerangizdagi? Endi bu ne tok xato deb o'ylayman. U bilasizmi, o'zi rishinasi, o'zi og'ir i Valeshga qabul qilmadi. Mana shu menga ta'sir qildi. Valeshga qabul qilmasa, men o'shandan keyin perjivat qilaman, yomon perjivat qilaman, chunki shu futbol Valeshga uchun. Mana shu ikkita momentlar, o'sha ikkita momentlardan keyin qo'ng'iroqlar bo'ldi, telefon bo'ldi, Valeshga telefon qildim, men ko'tarmayman qarish turibdi. Но men уже sezdim, что nimadir не то. Men o'ylaymanki, o'sha birinchi moment, birinchi moment o'sha ikkinchi sariq kartochka berganimda men uchun og'irroq o'tdi. Og'irroq o'tdi, chunki yarim yilga meni astronit qilishdi rahbariyatimiz. O'sha payt. Og'irroq o'tdi mashhur kunlar deb o'ylayman. Bu endi baribir sharalaki texnikada hamma narsa bo'lishi mumkin. Hech kim sug'urtalanmagan mana bunaqangi muammolardan, chunki biz o'zimiz ham translyatsiya qilganimiz uchun bilamiz, har qanday soniyada muammo paydo bo'lishi mumkin. Vaqtga ham buni hal qilish uchun. Mana shuni ishlatayotgan paytingizda eng ko'p uchragan muammo nima bo'ldi yoki qaysi muammoni yengib o'tish azim ayrim vaziyatlarda kattalashib ketdi muammo? Bizda asosiy muammo yo'l muammosi hisoblanadi. Yo'l muammosi negaki bu yo'lga yuradigan mashina masalan Toshkentdan qarshiga chiqib ketildi deylik. Chiqib ketganda bizda texnik qurilmalar, platalarimiz bo'ladi, kompyuterdagi video vixtlarimiz bo'ladi. Har xil mashina qurilmalarimiz o'ynab o'z o'rnidan chiqib ketadi. Bu bizga borganimizda yoqqanimizda bizga ta'sir qilishi mumkin. Ancha vaqt olib qo'yadi uni to'g'rilaganimizcha. Shunaqa muammolari bizda mavjud. Ko'pchilik aytadi, Nasaf o'ynadi, var ishlamagan deydi. Var, lekin ishlagan. Bizda video fakti ham bor, dokazatelstvosi ham bor. Mabodo ko'rsatib ham berishimiz mumkin. Faqatgina o'sha o'yinda bizda VAR video signal stadionda turadigani, polida turadigani video signal ekranimizga video vixt bera olmaganmiz. Lekin yani signal bormagan u yerga. Signal bormagan, bizda faqat rezervni planshetimiz bor edi. Bor edi unda. Agar vaziyat VAR monitorini kelib ko'rish taqozo etilganda VAR planshetidan foydalanib ko'rilardi. Lekin odamlar o'yladi, monitor ishlamayapti, VAR umuman sistemasi ishlamayapti deb shunaqa tushunchaga ega bo'lishdi odamlar. Stadiondagi hakamlarni muxlislarimiz bir juda bir shirin so'z bilan oqlashadi, ya'ni olqishlashadi, sud deya tut. Shuni reaksiyasi qanaqa sizda? Shunga reaksiya. Ichimda men ham tut. Nima qilishim mumkin boshqa? Men ularni yillozga yillik bo'la olmaysiz, ularni to'g'risi tushunmayman, kelib bir keladi, yaxshi, misol uchun yaxshi kayfiyatda kelib o'yin ko'raman, maza qilib dam olaman. Kelib ketadigani ham bor. Prosta takka kelib baqirib ketadigani ham bor. Endi hammasiga e'tibor bersangiz. Lekin lichna shunaqa deb baqirganiga endi biz ham tirik jonmiz. Ichimda men ham sanlay ham tut bo'ladi, nima desam. Agar anaqa bo'lsa, haqiqatda nimadir gapi bo'lsa, kutsin. O'yin tugaydi. Bir soatmi qanchadan keyin biz chiqamiz o'yindan. O'sha stadionda hech kim qolmaydi. O'sha payt kelib nimadir anaqasi bo'lsa gapirsin. Stadionda muxlislarni, hakamlarni alohida olqishlagan kriçalkasi bor, sudiya deb boshlaydi. Maladet. O'shanga reaksiyasi qanaqa? Hech qanday, spokoyni. Umuman menga ta'sir qilmaydi shunaqa kriçalkalari. Hech ham? Yo'q. Umuman. Lazzaki bugungi ayni damdagi Superligamizdagi hakamlarning darajasi Superligadan balandmi, pastroqmi?
Super Lig hakemler derecesi balamızı gireyim. Balam var mı? Balam. Demek o yüzden hakemlerinizde nispeten bahayız yukarı. Şimdi ben Orta Asya'daki bizden hakemliği en küçüklerden bilemem. Ule eğer hakemliği kılamadım çıksa Hakemliği kılam... Oh, yaşay, ben de şu soru ki olmamızı ki aynen şuna sana sormak için. Bu üçün halkara meydanda siz aitken de yırtıp taşıyan hakemlerimiz buraya hiç kanakangi bir ortaçı bir gap kaldırmayan hakemler karak kılıp penaltiyini korumasılığı ya ki kızır kartışkanı korumaya kalışı mümkün mesela. Bu hadiseler buldu ki. Mesela adlı misal İlgiz'den taşıf falan. İlgiz'den taşıf bu. Japonya çipiyatı, Asya çipiyatı ligesi de, Cahan çipiyatı sarılaştı işleyen hakem. Bu aynı demdeki pound for pound reytingidagi O'zbekistonning birinchi raqamli hakami. Lekin bu mavsumda ben o'zim 2 marta sanadim juda katta xatolarni. Men sizga bitta shu savolingizga ismini aytmasdan bitta hakamni aytaman-da, yaqinda bo'lgan narsa. Xato qildi o'yinda chaqirdim. Gaplashdim. Nima muammoing bor dedim. Sen FIFA-san dedim. Nima muammo? Psixologiki gaplashgim keldi odamni inson bilan. Oilaviy muammosi bo'lgan ekan shu payt. Bizde de şuna hangi halat buladı ki hakemle bir hıl payet yani yaşayış değil bu, yaşayış çünkü kuraş değil. Aile ağabeyi sikeledi, pul top sikeledi dedi. Haracatı var. Haracatı var. Hakemlerimiz bir hıl payet oyun verirken, bize biliyoruz ki kim bu ailesinin olması varlığını. Şuna hangi payet atkaz kılışını halim. O zaman psikolojik tayyor bu mesele şu oyunu. Ben koymuyorum diye şimdi halim ben de hiç olmaz mı? Lakin 6 milyon pul için vazgeçmedi hiç kimse. Vazgeçmedi. Şu narsa psikolojisi ki, ben aileyiz tinç boysa, koçada hatırlayacağım bir aileyiz. Tabi tabi. Hiç olmaz mı? Aileyiz ne tinç boysa, hatken sizde halavat bu muydu? Doğru. Hayal zorunda bu muydu? Ama hatkeniz bilmiyiz değil. Özümüzde, ben insanımızda değil. Doğru. Aileyiz tinç boysa, hemen her şey zor böyle. Hemen her şey tatiydi yani. He. Uşan çün, misal çün, ben bunu nime gittim. Hata hatkenini ule ozi ochiqchasi bizga etsa shu nima tayyor bo'lmasa agar shu o'yinga atkaz qilsa biz buni normalni qabul qilamiz-da. Bu bizni beruvdik senga, sen bormading, qanaqadir prinsip yo'q deb bizda. To'g'ri tushunamiz-da. To'g'ri tushunamiz-da bu narsani. Shu narsaga qarab yurishimiz kerak bizga. Chunki agar bu narsaga qaramasak, bu inson insoniyatda anaqasida eng katta narsa bu. Psixologik tayyor bo'lmasangiz qilish kerak emas bu narsa. Şu an arsaki bağlı da böyleyim ben bunu. Lazzeki, yani başlayan kuraş izde barcasını yengip utuş izgi kança vakit getirdi böyleyiz? Şimdi... Tahmini. Misal için, şu 5 aydan hoşken böse, 5 ay içinde şuncasını yengip ettik de, şimdi... Ha. Ben uzun kozumge kançalik korum attı, kogerlik kançalik korum attı, bize yengip ettikken derse, ben bilmiyim ben de bu narsan. Ben uzunge misal için, kop narsan yengip ettikken de korum uğradı bağırmayın. Çünkü ben içi demem değil mi bunu? Sılagi, muhlisligi, futbol olamadığı şahsligi, kançalı bu yengi otomuz bunu sılagi halatıyla bu torra bölüldü benimce. Lekin imkan kadar tezra şu muammolardan çıkıp geçişe hareket kovamızı ve uddasından çıkmamız benimce. Son bir soru. Aynı demde 200'den aşağı hakemlerimiz var. Şu Uzbekistan futbol hakemler merkezi ro'yxatidan o'tgan. Lekin endi baribir Super Ligada ishlagan o'sha 20-25 ta hakam haqida gap ketyapti baribir. Endi quyi ligadagi hakamlar haqida gapirsak, juda muammolar ko'p. Bu haqida to'xtalmoqchi emasmiz. Bugun Dangal loyihasi aynan Super Ligada ishlaydigan hakamlar haqida savol shundan iborat. 100%lik shkalada baholang chiqqan necha foiz ishonasiz hamma hakamingizga? O'zini qalbidagi adolatini ustidan turib har bir o'yinda ishlay oladi deb necha foizini ko'rsata olasiz? 100% ishonch bilan. Qaysidir aspektlardagi yoki qanaqadir bir o'sha sovg'alarga erib ketmaydi, yo'q bu o'yinni bermaydi, bu o'yinda 50-50 ya'ni 50-50 vaziyatlarda bu yoqqa qaror qo'yarmaydi. Toza vijdoni bilan ishlaydi. Mana shu hakamim deb hakamlar sonidan kelib chiqib 25 ta qilib olaylikda. Necha foizga ishonasiz? 100%. Hozir 100% san hamma kuladi. Chaqsa mana ishonmay men 100%siz. 75-80% deylik. Ishonasiz 100%. Ishonaman. 75-80% ishonaman. Çünkü biz anıqotgan islohotlarga ko'pchilik tushyapti. Başka variant qoldirmayapsizmi? Yani başka variant yo'q-da o'zimizda ham. Çünkü men ham
shu ishga o'tayotganimda o'zimga o'zim va'da berganman va rahbarimizga va'da berganman. Shu xohlasa avvalo o'zim yuzim, keyin qolganlarning yuzida. Bu men to'g'risini aytsam, meni birov so'kishini xohlamayman-da. To'g'ri. Men ota-onam meni shunaqangi tarbiya qilganki, rahmat eshittirsin bizga deb tarbiya qilgandi. Har bitta ota-onamiz shunaqa tarbiya qilgan. Men 100% ishonaman. Bizi bu narsani bilib turib biz nimaga ularga qarg'ish, so'kish eshittirishimiz kerak? Bu noto'g'ri narsa deb bilaman. O'shaning uchun meni o'zim avvalo Allohning oldida toza vijdonim. Qolganlarga ham shu narsani tavsiya qilaman. Chunki bu noto'g'ri narsa. Bu kimgadir qarg'ish eshittirib, misol uchun kimnidir so'kishiga sabab bo'lish bu noto'g'ri narsa deb bilaman. Karyeringiz davomida hech yuqoridan bosim bo'lganmi? Yuqoridan bu hamma narsa bo'lishi mumkin. Endi kimdir uchun yuqorini har xil qabul qiladi. Ilgistan tashrifi versiyasi bo'yicha deylik, mayli. Men aytayapman sizga, oldin bir 5-6 yil oldin mana shu paytlar edi. Buyruqlar ham edi. Shuni qilish kerak, buni qilish kerak, shunaqa edi, shunaqa. Bu yutish kerak, bu chiqish kerak, bu qolish kerak. Shunaqa edi. Не то, что просто o'yinga kimdir yutish kerak, kimdir yutqizish kerak. Bularni nima deydi? Hazm qilish qiyin emasmi? Juda ham qiyin. Sira muxlis keladi stadionga shuni ko'rganini. Bir marta razvivalkaga bir kishi kirib aytdiki, agar bu komanda yutqizsa bugun umuman sudistodan ketasan sen. O'sha birinchi taymdan keyin. Hisob qanaqa bo'lyapti o'sha payt? 0-0 ma. Xo'p, ya'ni bu jamoa yutqizmasligi kerak deb kirdi oldingizga. Ha, 1-0. Mana shu yutgan jamoa yutadigan jamoa yutqizish kerak. O'sha birinchi taymdan keyin. Hisobda oldinda borayotgan jamoa yutqizib berish shart. Shart. Mana shu gapni eshitib u kishi chiqib ketdi. Inspektor bilan turibman razvivalkada. Muzlab qoldingiz. Muzlab qoldim. Keyin futbolkani eshitdim, men aytdim, ikkinchi taymga chiqmayman aytdim. Nima qilsin, ikkinchi taymga men chiqmayman. Keyin inspektor meni spokoyat qilib, sen spokoyatsiya qilgin, sen tajribali hakam, o'zingni bos, hammasi yaxshi. Chiqqin. Simpatiya bergin bo'ldi. Inspektor ham aytdi, simpatiya bergin. Shunaqa vaqtlar bo'ldi. Qancha vaqtlar o'tdi, shu vaqtda gapirishimiz mumkin. Shunaqa vaqtlar bo'ldi. Qarshida o'yin o'tkazish murakkabroqmi yoki Namangandami? Namangan. Namangan muxlislari. Chunki bular juda ham kuchli poddershka beradi komandaga, juda ham kuchli balet qiladi ular. Bizga o'sha o'yin paytida sezilib turibmiz-da shuni har doim. Вот. Namangan deb o'ylayapman. Xo'p, mana qarang, siz o'zingiz hakam sifatida xorijda ishlayapsiz, masalan, qo'shni respublika chempionatlarini, og'ir o'yinlarni olyapsiz. Bizni o'zbek hakamlarimizga alam qiladimi agar katta o'yinlarni xorijdan hakamlarga boshqarib ketsa? Masalan, kubok finalini yoki alam qiladi. Chunki bizda sudyalarimiz, men o'ylaymanki, hozirgi paytda juda ham kuchli mana shu kim o'sha boshqarib boryapti, mana shu hamma sudyalar juda ham kuchli. Bular hamma zasluzhenni finalni ham, boshqa o'yinlarni boshqarish uchun bular zasluzhen. Agar xorijdan kelsa, da bunaqa o'yinlar bo'ladiki, hech kim xohlamaydi shu o'yinni hakamlar qilish. No, mana shu final, katta o'yinlarni men o'ylaymanki, bizani hakamlarimizga topshirish kerak. Xorijlik hakamlar kerak emas. Yo'q. Bugungi Superligamizda darajasi bizni hakamlarimizdan balandroqmi yoki hakamlarimizni darajasi Superligadan balandroqmi? Ha, menimcha bir xil. Chunki hozirgi paytda disiplina bizga ko'rib turibmiz. Shu yil, mana shu yildan boshlab juda kuchayib ketdi Superligamiz.
Superliga kuchayib ketsa, soatvisi hakamlar ham o'sib ketadi, kuchayadi. Bugungi suhbat davomida vijdoningiz oldida tik ayta oldingizmi hamma gapni? Hamma gapni 100% aniq aytdim. Bor narsani savolingizga yarasha ochiqcha gaplashamiz deb ochiqcha gaplashdim. Men bergan savollarga to'liq vijdon asosida javob berdim deb ayta olasizmi hozir? 100%. Yo qayerdadir men bilmay qoldim, aldab o'tib ketganingizni. 90% ki. 10% sezmay qoldim-a? Bu Danga loyihasining 2022-yildagi so'nggi soni edi. Bugun iloji boricha o'sha doim sukut saqlagan tomonni eshitishga harakat qildik. Bilmadim, buni qay darajada ochib bera oldik. Voqealar rivojini sportsuz saytda kuzatish davom etdik. Biz esa siz uchun ishlashda to'xtamaymiz. Omad.